Assalamu alaikum. Bütün dünyada muhacir olup yaşayotgan barlıq Uyghur qarindoshlar. Biz Sharqiy Turkiston saylam komitetining saylamni tashkil qilishga mas'ul bo'lgan gruppasi. Men saylamning gruppasining bayonotchisi. İsmim Abdulhamid Uyg'ur. Men Sharqiy Turkistondan yakandan ismim Abdulhamid chiqishlar tanımaganlar shunday takip sana buldu. Biz saylamның asli tarmaqlarga kirishdan burun biz turayotgan Turkiyada qattiq yer tavladi. Shu yer tavlashga bir Qur'on tilovat qilib, shu oyada to'pat o'g'illarning haqiqat atab endi boshlaymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bu Kur'an tilavatının savabını şu yer tavlaş raylarda vefat olgan, cennetten ayrılgan Müslüman kardeşlerin hakkı bağışlaşmadan birge o yerdeki musibetke uçurgan ailelerge sabırcılık dileyimiz Allah'tan. Allah Türkiye'nin beşideki balaya bakını götürüyorsun. Hem o yerge berip Türkiye halkına yardımcısına bizim Uyghur kardeşlerimiz var. Allah köp ecir ata kılsın. Bir narsa to'xtalish kerakki, agar bizda Uyg'ur hukumati, Uyg'ur davlati bo'lgan bo'lsa, xuddi Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikiston, Ozarbayjondan kelgandek bizdinmi u yerga fidoyilar emas, muntazam qutilish atrati, davolash atrati bo'lgan bo'ladi. Demak, bizning davlatimizning yo'qligidan yoki bizning bir yerga bir hukumatimizning bo'lmaganligidan hozir fidoyilar beryapti. İnşallah bu amal yaqinda amalga oshadi Alloh xolisa. Benim bu saylam haqidagi temaning birinchisi erkin saylamning ahamiyati nima? Bu yerda biz erkin saylam desak, saylamni va chetlardagi kishilar ko'pimiz biroz tushunamiz. Tushunishqa desa, har yil saylam bo'lgan vaqtida shu biz turayotgan yerdagi xalqning qanday bo'lib ketganligini ko'rib turamiz. Partilerinin kimlerge yalvarganlığını, qanday kişilerin mas'ul qilganligini, xalqqa qanday va'dalarni berganligini ko'rib turibmiz. Dal bizning saylam bo'lsa, hozirgidek tashkilotlar to'dadan bilan emas, butun Uyg'ur xalqi o'zi saylab chiqqan bir hukumatimiz bo'lgan vaqtida, hukumatning boshlig'iga, uning qo'lliq a'zolariga, mas'ullariga shu vaqtda saylanishdan burun bergan va'dasiga binoan biz nazorat qila olamiz, hatta talab qo'ya olamiz. Agar to'g'ri qilsa qo'llaymiz, xato qilsa ayblayamiz, hatta ovoz bilan tushirib hozirgidek ish oqsin, oqmasin biri chiqqan odamning millatning o'latirishdan kori yo'q o'tirilgan bunda ahvollarga xotim bergan bo'ldi. Erkin saylamning ahamiyati shu. Erkin saylamda ovoz bergan kishilarning mayli ovoz bergan bo'lsin, mayli bermagan bo'lsin, saylanuvchi kimni saylagan bo'lsa, uning qarta tanqidlash, talab fikr berish haqqi bo'ladi. Hozirgidek tanqidlasa yoki talab fikr qo'ysa, bizni sen qurib berganmiding yoki bizga badal pul to'laganmiding deydigan gaplarni qilolmaydi. Nima ish desa, biz sayladik uni. Biz nazorat qilamiz,
biz talep koyumuz. Hatta şu halk tarafından tüzülgen kanunga rioya qilib mamısa cazalayalaymiz. Çünkü asas kanun aşkarlandı. İnşallah asas kanun saylam amalga işitimin meydana keladi. Saylangan kişiler asas kanununa binaen muhaciratdagi Uyg'urlarga xizmat qildi inşallah. İkinci, erkin saylam nimadan derak berdi? Bu erkin saylam deganimiz mustaqillikning yaqinlayotganligini derak Uyg'ur nisbatan. Nimaga desa, hozir bizda tashkilotlar dunyoda ba'zi o'rinlardan ko'rsa, o'zga vakolatdan ko'rishadi. Gerçi ular kirgan vaqt biz Uyg'urning vakili deb atsimi, Uyg'urlar biror tashkilotda bizning vakilimiz deb baqqani yo'q, ham deyish salodiga ega bo'lgan tashkilotlar yo'q. Darvaqa hozir tashkilotlar ishida Uyg'ur uchun ko'p jafo chekkan, masalan, Dünya Qurultayı va boshqa tashkilotlar bo'lgan bo'lsa-mu, ammo palon tashkilot Uyg'ur vakillik qilib deyolmaymiz. Nimishqa ularni Uyg'ur xalqi o'zi saylab chiqmagan. Hem bu Uyg'urning hukumati emas, bu tashkilot. Erkin saylam demek saylamga qatnashquchi yoki qatnashmagan bo'lsa-mu, shu saylam qilgan hukumat tavagan fuqarolarning huquq manfaatining qo'llanilganligini derak berdi. Bu chaqda xohlagancha bizni bayani bir xil, yo'q yani bir xil bir narsa deyilmaydi, çünkü nazoratchilar bo'ladi. Ondan keyin o'zi xohlagancha xalqning manfaatini ziyon uchratsa, so'roq tortiladi, jazolanadi. Şuna erkin saylamning nimiz, erkin saylamdan bo'lmaydi. Huquqlarlar bak qo'rqadi-da, çünkü o chiqqanda haqqi yalov chiqqan bilan yaxshi ep bo'lmasa, ko'p kundagi haq saylamdan tushiradi. Masalan, ba'zi davlatlarda hozir biz ko'rib turibmiz, boshqa burunma anladik. Ba'zi boshliqlar, davlat boshliqlari ba'zi va'dalarni berib chiqib taxt beshiga şu bergen vədisiga amal qilmasa yoki o'zi tug'an sharoitda tuyuqsiz şu davlatda kontrol qilmaydigan bir vaqa yuz berib qolsa, ba'zilari xijillikdan istifa beradi. Ammo bizda-chi, bizda o'zining qo'yib olgan nomiga tushib bir ish bo'lmasa-mu, xalq shunda qon yig'layapsa-mu, yana shu huquqni talashib o'tirayotgan, ammo xalqning o'latiz qarmoqqa ahvollar yo'q. Demiş kalırsa bizde gurur, vicdan, mesuliyet, mecburiyette asasen yo'qolib ketyapti. Şuna saylam orqali xalq o'ziga bosh bo'lganlarniki mas'uliyatning nima ekanligini, mecburiyatning nima ekanligini surish qila oladi. Üçüncüsü xalq ovozi. Bu yerda xalq ovozi deganimiz endi saylamni qilgan ekanmiz, cho'qim xalq ovoz berib saylaydi. Bu hozir Pantaraqat davrida masalan bir rais saylamoqchi bo'lgan bo'lsa, butun dunyoninki nerede bo'lgan Uyg'ur bo'lsa, agar qatnashi xolisdan qatnasha oladi. Telefondan berib ovoz beralaydi yoki kuch yo'llab saylab palarni sayladim pishlarni ovoz beralaydi. Bu imkon bor. Bu xalqning ovozini o'ziga kuch-quvvat qilib chiqqan bir boshliq xalq ovoziga aldirab xiyonat qilolmaydi. Agar xiyonat qilib qolsa, shuni saylagan xalq yana shu ovoz bilan uni tushirib o'tadi. Shuna bu yerda biz saylamni asosan bu kişilikte hem tonduş için başka nima tedbirler ilyapmiz. Ama bu saylam her bir Uyg'urning mayli cho'ng, mayli kichik, hatta vatanda turayotgan Uyg'urning manfaati uchun foydali. Nimishqa desa, masalan, bizni saylangan bir boshliq, bir hukumat bo'lmag'achqa, masalan, Taylandda Uyg'urlar yetyapti, Saudiya Arabistonda yetyapti, Marakash yetyapti. Ve başka yerlerde yetyapti, hatta Avrupa'ya mağmurda yollarda ölüp gitken kardeşlercik, aslida bir hükümet olsa, hükümetning bularni tadbir edishi, qiyinda qolgan Uyg'urlarni normal sharoit payga o'rnatishtirish majburiyati bor. Albatta, hükümet vakillari boshqa hükümetlarga ko'rishib, buni hal qila oladi. Shunga xalqimiz yana uyqusini ichib, hamda yana ishkilinib o'tirmay,
özüge kimning yetakchilik bo'layotganligiga ovoz berishi, o'ziga loyiq bo'lmaganlarning saylanib qilishiga qarshi ovoz berishi kerak. Bu saylam haqida asosan tashviqot qilib 3-4 oy bo'lib qoldi, lekin men bizning guruhning tashviqoti tunji boshlandi. Degan men tunji naqmaydan qildim. Bu to'g'riliq. Bundan keyin inshaalloh hafta hech bo'lmaganda 10 kunda bir qatam naqmaydan suhbat qilamiz. Agar savol so'rag'uchilar bo'lsa naqmaydan javob beramiz. Bo'lmasa saylamninki ahamiyatini onun to'g'ri tashviqot qilib manamiz. Oxirida mening 4-demoqchi bo'lgan narsam mukofotlik savol javoblar. Unda deganligim bizda bu xalqni, hukumatlarni birlik keltirish uchun tashviqot bu tunji emas. Nurg'un tashviqot elib berildi, ammo amalga oshmay to'xtab qoldi. Bular nereden başladı dese, bular işini çoğunlardan başladı, teşkilatlardan başladı. Lekin teşkilatların bu birlikki karta ularning menfaatiga hiç bağlanganligi için teşkilatlar başta yakın gelmedi. Nimişqa desek, misal teşkilatlarga kelayotgan nurg'un iqtisodiyot var ve başka imtiyozlar var. Eğer Uyg'ur birleşip bir hukumat kurgan vaqtida o imtiyoz, o narsalar shu birlikka ketib qolganligi uchun mushu men menfaatimni qurib qolma deb nurg'un xalq o'ylayotsa undan kari yo'q, o saylovga yaqin kelmadi. Endi bizning usulimiz ularning farq bo'lgan sabab nima desa, mukofotlik savol javoblarni o'tirib qo'yish orqali yoshlarni qo'zg'ash. Chunki hozir xalqimizga xiyonat qilib qolgan ko'p sonda yosh cho'ng kishilar. O'zining hatto gayalar xiyonat qilganligini bilmaydi. O'zining bu Uyg'urning oldida qanday mas'uliyat mecbur bağlılığını bilmedi. Biz bıçaklı sual sorup bakmaya olmadı. Sual sorusu bir göçün tüyütüldü de. Ama bunu da ki onda bulmadı. Yaşavakka yerlerde erkin devletinin kanda bolduğanlığını, hakimiyetinin halk aldığı gibi mesulun nemeykenliğini yaşlar düşünüp yetti. Şuna şu yaşlarını kozlaş arkalık inşallah bu doğru sayılarının muvaffakiyet galbe eleştirimiz Allah kalırsa. Bir yerde mükafat sual cevap hakkında biraz düşüncelerime. Birinci kıtında 100'den 150'ye kadar sual çıkıyordu. Bugün ilan kılmakçı olan sual 50. 50 sual yana bir hafta tayarlanıp yollanıldı. Belki iş bitişi mümkün. En öndeki sual dikkat kılan kırındaşlar, bilimli kişiler eğer sualda mantıklı hatalık olsa bizge fikir versenler özgürtemiz. Bunu şüpheli kılıp bunun cevabını tayarlap koymayız. Enadaki sualın ahemiyeti biz sualda doğru cevap vergen mahirlerini tanlap mukafotlaymiz. Tahminen dastlab tizimimiz chekib bo'lmaydi. Men yoshlar buna diqqat qilinglar. Bizning bu savolni tanlab javob berishda cheklama qo'yilmaydi. Yeshi kichik cho'lab olmaymiz, ayol deb olmaymiz. Har qanday kishi shu savollarni bilsa, savollarga javob berishni bilsa, bizga telefon qilsa, shu tanlashdan o'tgandan keyin naq maydonga qatnashtiramiz. Qatnashganlar ishida birinchi chiqqanlarga men o'zim öz halal kasb bilan topgan puldan birinchi chiqqanlarga $500 Amerika dollari mukofot beraman. İkinci chiqqan ikki kishiga $150 mukofot beraman. Qolganlarga shu men atgan tayyorlagan pulning miqdoriga qarab qolgan 3-4-larga taqdimiz. Lekin belki pulning sommasi bundan eshib ketib qilishi mumkin. Chunki nurg'un qarindoshlarimiz buning yaxshi bir tadbir ekanligini qo'llayotdi. Agar savolga javob berib mukofot qilishmoqchi bo'lsangiz, eng yaxshisi o'zingizning bir Uyg'ur millatining a'zosi ekanligini bilib, Uyg'urlarga taqdirga ko'ngil bo'lgan bo'lsangiz, savollarga diqqat qiling va javob berishga tayyorlik qiling. Hem bu bizning başlagan saylam faoliyatimizga bir kishilik hissangizni qo'shing. Chunki aşı vatanni xorlayotgan qarindoshlar sizning ya anangiz, ya dadingiz, ya achingiz, ya singlingiz, yoki hech bo'lmasa yiroq tuqqaningiz, yoki yurtdoshingiz. Bizga ham o'xshash. Shuning uchun biz bu faoliyatni Alloh tavakkal qilib boshladik. İnşallah xalqimiz qo'llaydi deb umid qilamiz. Ham qo'llashga tegishli bo'lgan yaxshi tadbirlarni olamiz. Yana bir oxir deydiganim qarindoshlar
agar bizdan yaxshiroq chorada bilg'inlar bo'lsanglar, mash mandaroq bo'ldi deb fikr bersanglar, biz hargiz sizning fikrini tashlab qo'ymaymiz. Qaraymiz unga. Qarab, agar haqiqatan uyg'un, to'g'ri fikr bo'lsa, uni qabul qilamiz. Ammo biz ziyankesh deydi bo'lib qolsalar, ziyankesh bizga emas, o'zingning xalqingga, hatto shaxsiy o'zingga qilamiz. Chunki Uyg'ur hozir eng og'ir ziyon ichida turibdi. Bu ziyonning davomlashishini shaxsan biz shaxsan men xohlamayman. Shuning uchun bu nimaga chiqyapman. Bir kun bo'lsin tezroq bu zulm pis ekanda. Shuni har bir Uyg'urning bunga yaqindan ko'ngil bo'lishini, saylamga to'liq qatnashishini umid qilamiz. Yana bir narsa, saylam vaqti hozir bizning planlarimizda shu bizning davlat qurilgan kunimiz 11-oyning 13-kunchi kuni bo'ladi. Anangachilik 10 qatim naqmadan mukobat savol javob mukobat faoliyat o'tkazamiz. Uni da shu bundan keyin hatto qarindoshlarimizga himmatiga qarab mukobat somasi eshib boradi. Taktik usullarni bag'as taraqqiy qilib ilg'olish boradi. Chunki xalqimizda bunga ko'ngil qo'yilajak. Hozirning qo'm atogin yaxshi masalalardan birida biz ularni qilishga qarab asos prinsip o'zgarmaydi. Saylam qilish, ammo usullarida xalqimizda ilg'or fikrlar biz qabul qilib saqlaymiz. Shunga bu mening ishim, xalqimning ishi, vatanimning ishi deb ko'ngil bo'lishini umid qilamiz. Rahmat, ko'ngil qo'yib anglag'anlarga ko'ngillar rahmat. Allah sizlarga ajr bersin. Bizni kutgan g'oyamizga yetkazsin.